Biron bir davlat organi tomonidan sizning qaysidir qonunchilik hujjatini buzganligingiz yuzasidan jarima to'lashingiz kerakligi bo'yicha talabnoma keldimi? To'lashga shoshilmang, chunki har doim ham davlat organi xodimi haq bo'lavermaydi. Misol uchun, amaliyotimizdan bitta misol keltiramiz. Bir tadbirkorlik subyekti ikkinchi tadbirkorlik subyektiga qo'shib yuborilganda, ularning oxirgi kalendar yili davomidagi o'rtacha aylanmasining summasi 50 000 baravaridan oshsa, tegishli tartibda Antimonopolniy komitetga murojaat qilgan holda ularning roziligiga asosan qo'shib yuborilishi kerak degan qonunchilikda norma mavjud. Shu holatda bizning mijozimiz, ya'ni Antimonopol komiteti roziligisiz yagona darchaga murojaat qilib, ikkita firma orqali qo'shilib yuborilgan. Biroq Antimonopoliya komiteti tomonidan ushbu holat noqonuniy deb topilib, 1000 baravar jarima to'lash bo'yicha qaror chiqarilgan va bizning tashabbusimiz bilan bu sud tartibida ko'rib chiqildi va bevosita 1000 baravar jarima to'lash to'g'risidagi Antimonopol komiteti qarori bekor qilinib, xodimga nisbatan intizomiy jazo qo'llanildi. Chunki xodim ishni ko'rib chiqayotgan payti yangi qonunchilik normasini eski munosabatga qo'llanilgan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga asosan yangi chiqarilgan qonun qarorlar, ya'ni ular kuchga kirgan sanasidan keyingi munosabatlarga ta'sir qiladi. Biroq xodim bu holatda noto'g'ri kvalifikatsiya qilib, noto'g'ri qaror chiqargan va oxir oqibatda o'zi ham intizomiy javobgarlikka tortildi va tadbirkorning huquqlari yuzaga chiqdi. Hurmatli tadbirkorlar, sizda ham shunday muammolar bo'lsa, savollaringizni kutib qolamiz. Biz doim sizga yordam berishga tayyor.